Спасибо. Хамаге ассалому алейкум, достлар. Сизлар билан Gameplays каналы ва бугун сизлар билан Need for Speed Heat ойинимизни ойнашда давом этамиз. Мен бироз аввал видео олишни бошлаган эдим. 50 минут, 40 минут атрофи видеони олдим. Афсуски, нимадир бўлиб, свет ўчиб ёнди. Видео эса hali beri saqlanib ulgurmagan video. Olayotgan jarayonda svet o'chib qolib, biror bir ishga yo'llanadigan bo'lsa, sahrang bo'lmaydi. Shunaqa bo'lib do'stlar, video rasvo bo'ldi. Biroq shunaqa qiyinchiliklar tez-tez bo'lib kuzatilib turadi, omadsizliklar. Hozir biz kechqurun poygani boshlaymiz. Sizlarga bir taklif bor, do'stlar, iloji boricha videolarni uzoqroq ko'rishga harakat qilinglar. Uzoq 1 soat, yarim soat, 2 soat demayman. İloji bo'lsa do'stlar, 10 minut videoni ko'ringlar. Har bittalar 10 minutdan videoni ko'rsanglar, kanalimizda juda ham katta promotor uzoqligini olib kelgan bo'ladilar. Shu orqali kanalimizda ham monetizatsiya ochilib qolardi. Bizga kerakli bo'ladigan yana 1000 soatlik yaxshi sifatli promotor bo'ladi. Sizlar 1000 soat bittalar ko'ringlar demayman, shunchaki 10 minutdan ko'ringlar, qatsabi bir oyda 4000 ta promotor 10 minutdan bo'lsa ham ancha-muncha promotor bo'ladi. O'shaning uchun qatsabi do'stlar 10 minutdan ko'ringlar, mayli yarim soat emas, mayli 20 minut emas, har bittalar 10 minutdan qilsanglar juda ham katta foyda qilgan bo'lardinglar. O'zingizlar ham qancha foyda qilishdi, men kanalimga qancha foyda olib kelganingizni o'zingizlar ham tasavvur qila olmaysizlar. Bu kunduzgi missiya ekan, adashib yo'lga chiqyapsiz. Qaytamiz. Иногда нужно просто расслабиться и получать удовольствие. Ой, ойнимиз Need for Speed Heat'ни бироз узороқ ойнаяпсиз. Тебе просто нужно приехать. Максимал даражада ойни тез тугатишни бир айёрони йўли бор, у ҳам бўлса авторитетимизни максимал даражагача визлом қилиш. Охласанглар, ўшани визлом қиламизда пойга ойнимизни жуда ҳам тез фурсатда тугатишимиз мумкин. Bu fikirga nima deysizlar? Albatta kommentda yozinglar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, bu juda katta kanal uchun foyda bo'ladi. Hozirda obunachilarimiz soni 1016 ta, xudoga shukr 1000 talik to'g'onni chetlab o'tdik. Endi esa bizga yana 1000 soatlik promotor kerak 365 kun ichida. Hozirda 3000 soat atrofida promotor mavjud kanalimizda. Yana o'shani ham bo'lsak, bizda monetizatsiya ochiladi. Va YouTube sizga promotorlar uchun ozgina bo'lsa ham moddiy yordam qilish imkoniyati keyinchalik bo'ladi. O'shaning uchun do'stlar, videoni iloji boricha uzoqroq ko'ringlar. Iloji boricha. Mayli 10 minut ham shart emas. Hech bo'lmasa 5 minut, biroz bo'lsa 10 minutdan har bittalar ko'rsanglar, juda ham katta foyda bo'lardi. Hozir oxirgi videolar promotor uzoqligi hech qancha emasdi. O'shaning uchun motivatsiya ham unchalik maksimal emas. Хвала автоответчику. Это Джордин, и она в ярости. Что мы сделали? Разоблачение шоу – большая новость. Об этом все говорят. Мы в центре внимания. Пусть это так и останется. О, да. Эй, смотри, справа идет. Полиция, чуть-чуть. Чего мы ждем? Погнали уже. Живо, нельзя отставать. Do'stlar, uni kuzatishimiz kerak ekan shekilli. Unga bildirmagan holatda. Odam anaqami? Uni men faqat men boraman uni ortda. Так, там контейнерная площадка. Не знаю, как ты, а я не думаю, что тут штрафуют за неправильную парковку. Ana qarang, ko'ryapsizmi? Buni ana ham mashinaning ichidamikan? Ha, meni mashinam ichida shekilli. Так, так, так. Тормози. Что они делают? Похоже, наш приятель только что получил ключи. Поедем вперед, они нас заметят. Сдай назад, уйдем по своим следам. Aylanib o'tamiz. Ozgina xavfli bo'ldi. Bu baribir sizlarni. O'zimizni action kameramiz qani? Tише!
Ya bu action ne? Ne action? Tonus bergende kamera yakınlaşadı. Не сходи с трассы! Зачем тебе было в это ввязываться? Деньги, статус. Знакомая история. Ну, на гере, вооружение, мужчина, я арлаштар, дуба, пуль, обродиган, мана, обе гятлар, халагутта. Если на жену зе пуль керей. Кажется, он стоит впереди. Как подъедем, припаркуйся и заглуши движок. Постарайся не разнести тут все. Шуткен тултасан болама? Нега отдельно шутки тулташим шарт экан. А, что машина арасы көрүнө каламан, а? Болдуңу? Тоору тултадыңбы? А, у яна кетти. Көрүп калды мен у бузу. Алды. Көрмөн. Так, сейчас. Так, айо калды. А, команда кетти. Вы с Лукасом помирились? Не-а. Мы, конечно, и раньше ругались. Но не так. Лучше мне пока не отсвечивать. Он что-то недоговаривает. Что-то насчет себя и папы. Да, уж суровые они, ребята. Ты даже не представляешь. Так, он вроде остановился. Притормози, подождем. Nima pravalni tushunmadim, nima qildim hozir? Nima tushuntirib o'tmadi? Nimani noto'g'ri qildim? Nimaga o'yin tushuntirib o'tmadi? Shu yerdagi umuman tushunmadim, nima? Едем вперёд, они нас заметят. Сдай назад, уйдём по своим. А ну соберись. NPC tarix berib o'tish kerak edi. Nimani noto'g'ri qilayotganimiz? Kendi kadar belgilenge noktasıya bormadın mı oyunda? Nemeni noto'ru kıldın, noto'ru cahide torunuz verin mi? Çünkü ötüş gerek oyun. Bir deneye prava aldın aslında. Не дай ему уйти далеко. Нам ни к чему, нас запалит. Так, все чисто. Вперед. Вы с Лукасом помирились? Не-а. Мы, конечно, и раньше ругались. Но не так. Лучше мне пока не отсвечивать. Лукс у нас, да, я рашу алдилами, да, йо. Скоро, он нам учкам назвал, лекем бунжали нас. Ты даже не представляешь. Кажется, он опять остановился. Как подъедем, тоже припаркуйся, подождем. А, ладно, уйдет, он таши на скорее. Всему свое время и место, ясно? Олда, чунарли. Похоже, конфискат. Чтобы догнать такую, придется выжать из этой тачки все. А ну, можно гейт валалам из него. И то он не нужен, а она. Сокращает руку, а то уйдет. Для
хозяин на этого козла едет, словно это его тачка. А заявление подать? Пропадет вместе с тачкой. Наше слово против их. Наше слово здесь ни хрена не стоит. Полицейский. Mantıydan foydalanan benimce borgaçlarda maşinasını alıp koyuyor ve o işe maşinasını 12 dakika hayda yaptı. Поворачивай там налево. Езжай за ним, но сбрось скорость. Sekillaşıp, burundu yap. Sekillaşıp, burundu yap. Его потеряешь. Ты уход не обмерзнин. Ты с помощью ключей на халю вряду. А ну соберись. Эти тачки стоят целое состояние. Я гонял против таких. Bana hemen balis açı. Personajımız bunu da başınalarga karşı boyu oynayan ayıtı bıttı. Bu ananın maşinası. Что они здесь делают? Oho, запчасткесі ятым, ла? Вот чёрт. Bana dostlar pullarda kanakalı topçukken. Moşna, как грузовик бабок. Это же... Аглыша! Какого чёрта? Вот и вернули твою машину. Твари. Надо было видеть вчера его лицо, когда её грузили на эвакуатор. Бонус же генарин, чёткий машинам угулять печки. Ладно, я сторож. К черту Мерсера. Их надо остановить. Если мы в деле, нам нужен план. Что-нибудь придумаем. Вау, а что за хламизма? Озона ла купекану, лекин. Qishnasa qilolmaymizmi hozir? Bir narsa qilib mashinasini o'g'irlab ketsak bo'lmasmidi? Yana biz asosiy garajdamiz. Anda da qanaqa bir misiya ochildimi? Yo'q, hech qanaqa misiya yo'q. Endi esa mana qora xotinning misiyasi bor ekan. Keyin moniki bor ekan. Unga direkt mashina kerak edi. O'sha yerga borganda alishtirsak bo'lsa kerak mashinani. Adashmasam mashinani alishtirish knopkasini ko'rgan edim. Qani. Mana GPS boshida ko'rinmasdan turib ishlatib olganman. Mana smenit mashina bor ekan. Qaysi mashinaga alishtiramiz? Bungami? Bu 161. derece, bu 129. Kanishna bu, lekin Mercedes bundan yaxshiroq edi adashmasam. Buni poygalik ekan. Mutlaqo poyga. Bu esa poyga va drift o'rtasi. Yo, baribir ham klassik mashinamiz yaxshi ekan. Ko'rsatkichlari yaxshiroq ekan. Одиночная игра. Nima bu? Atıp oldu. Az demeye miyim de başka bir yazı çıkardı da şimdi bu başka bir yazı çıktı. Düşünmedim. Мы на месте. Одна из самых сложных трасс в округе.
Я только что проехал. Мой лучший результат. А если побью? Значит, обойдешь лучшего дрифтера в городе. Да если у тебя получится, я, может, и приз найду. Az yükse en zor driftçiler olarak yaklaşırkeniz. 70 mil açık o yığış şart koyuluyor müzüge. Bir onu basıp tepkirip driftli vuruluş kılalım. Пока мы с тобой идем наравне. Давай жми сильнее. Hazır Utke barıkma yanımızda Utke cahaya barı yanımızda yamam Moşina tezlik yamam oturup geliyorum. Karoşa naçala. Tezlik dolu geçip kaldı zeken bu böyle boşu cahaya. Пытаюсь понять, как тебе вообще такое удалось? Açko, hala bemalo yig'ib yurganmiz, boshqalar. Zo'r tezlik olib turib, o'nga burilamiz. Drift bilan albatta. Biroz tezlik o'tdi, chap poworot qilsa, drift qilish uchun yana to'g'ri bo'lib qoldi. O'nga Не сбавляй темп, если хочешь победить. Безупречно! Тяжело тебе, наверное, все время быть на высоте. Верли. Его будет сок. А это ли не очко? Это у меня еще долго будет перед глазами. Хорошо держишься. Яше. Тур баровар гехан, очколар на олдик. Азер текки зьёк. Зор тезы гелап тұрып, шутка это ойны бурламыш. Я знаю, ты можешь даже лучше. Думаешь, сможешь уйти от меня? Думаешь, копы умеют дрифтовать? Полезно для дрифта. Kılıçlı bladı böyle sana dedi. Sıkıntı drift kılıp oturmaydı. Çünkü yine maşinada avda tuta doğraya kısa. Отлично рулиш. Polis açılarımızın maşinanız dağını istatı koydu. Bu charger. Как такое вообще возможно? Charger'ı mıdır? Challenger'ı nasıl mıdır? Держи угол дальше. Последний длинный занос, давай. Что это у вас эти поген, я не думаю. Лекин, полицейские нам хочешь бор. Полицейские нам хочешь на сюда. Поген, сопас. Кем захотел на нашем да? Biz deyarli 20 daraja pog'onasamiz. Hozir biz qayergadir borishimiz kerak ekan. Shu yerga borsak avtomatik politsiyachilardan qocharmikan? Mana nima yetib belgilanib turibdi. Men bulardan qochib shu yerga kelishim kerak ekan shekilli.
en hitri ya çakine. Onu ayır. Ağzı trassaya çıkıp nasıl? Takır tıkır yolda binememiz. Buna da sivan ediyorum hoş geldin. Ya Водитель Дож к обочине. Вау, метро. Метро часто ходят с этой волны, но зараза не дала. Кто еще там? Паразитлерден кана кочсе болады. Свободных машин для подкрепления. Яхшы аңлады, кулла гәне. Башка машиналар юк икән. Осы нидә кылар? О! Скыр, яман салды бу. Җоны максимал дәрәҗәдә азайып китте. Ничего не вышло, в этот раз нарушитель скрылся. Ну, Росан, бекинди мы Росан? Метро дишләп. Вообще-то в театр Polisachi oldimizdan chiqib qolmoqda bo'lgani. Mashinamizdan tuyab ketgan. Hozir politsiya kelib tursa bo'ldi. Mashina to'xtali tumalab ketadi. Ozgina qoldi. Oldu mu? Şu yöntü mü? Ben bunu tepasiye çıkışım gerekmiyor. Kanağı tepasiye çıkamam ben bunu. Yolunu görsak ne demiyor? Vaaay no. Tepeye kanağı çıkıştı yolunu görsak ne demiyor? Böyle. GPS, NPC'ye bolun üstü tutma yöken. Bolun üstü befayda. Kanağa çıkardı şimdi bu yoktan. Haa, bir yurtta bu arayken. İkinci tercih edin ki kom mu? Kom hakikaten çekiyor. İyi. Nari tomon ekan u. Tomonlar nari tomon birmasmi? Voy blin. Tomonga chiqadigani yo'q ekan. Lekin bu tomonga o'tishimiz kerak. Sekretariyonni bosib kelib turib sakrash kerak. Chunki u yerdan chiqardik. Bu yerdan siz hozir chiqqan joyimdan chiqaman. Oh. Anaqa rasvo misiya bu. Hozir politsiyachilarimizni ikkinchi tajdan ham ko'rib qolmasa bo'ldi. Ben bu yaka ötüşüm kereyi bulsa. Aa, o yedikte. Gören yaptım bir kadar. Bile endi misiyanı bu şartta hoşup getti o zı. Maşinamızı numaralar getti, bangalar getti de tuttu. Razgoniyan bir yakışı nasıl oldu? Bakın bak maşina. Vay, çıkar. Ana çıkardı mı yoktu? Vay, ona inin yür. Yok, maşinanı alıştırıp, yenge o maşinanı alıştırıp durup yoktu. Yani kayda geliştiğim ki onu bugün de başka yapmadı. Hazır garajlarına mı yapıyor mu? Garaj açamıyor. O garaj yapıyor. Asosiy garajımızı kurulatıp durdu. Lekin
Bu yoqqa bormayman, bu yoqqa qaytishni o'zi bilaman. Yo'q, menga qanaqa chiqasiz yo ko'rsatsin. Mana sen chiqasan shu yerga deb. Yo'q, ko'rsatsa boshqa gap. Ha, bu yoqdan yo'q. Ha, bu yoqda ekan yo'q. İkinci etajdan ekan. Uchinchi etajdan yo'q ekan bu yoqqa. Yo, lekin yo'l ko'rsatmagani juda ham yomon bo'ldi, raqib. Не стыдно проиграть тому, кто сильнее. Да неужели? Хочу сохранить лицо. Серьезно? Не думал, что вождение похоже на сноуборд. Ну а ты мне показал. Надеюсь, мы еще повторим. Выбирай трассу, и я приеду. Да, выберу. Кстати, тебя кое-что ждет у Лукаса. Тебе понравится. Да, я не запрещаю. Garajga teleport qilsa bo'ladimi? Yo'q, o'zimiz borishimiz kerak ekan. Hozir yo'l yo'laga paysaj ko'rib qolsa bormi? Tugadik, ey janorilar. O'sha joyda tugadik. Bizni qo'lga oladi. Mashinamiz o'zi juda ham joni oz. To'plagan avtoritet ochkolarimizdan 1000 bo'ladi. Menimcha bajargan misiyamizdan 1000 bo'lsa kerak. Слушай, слава, это не главное. Ну это на, хромает я со всей смерти. Ох, о, он только что машину отчилил, да? Да, рамас, есть ли машина, да? Да, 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 я не был Lamborghini, да, отчилился, Ferrari, да, отчилился. Ferrari, я не Need for Speed, да, я Ferrari бомба, да. Бора, да? Ferrari bor, Ferrari ochilsin, mana Lamborghini ochilsin, Porsche ochilsin. Bar past klassdagi arzon mashina. O, mana Chevrolet Corvette boshqa. M5 ham yomon emas. O, Mercedes AMG Jaguar F-Type Nissan GT-R Premium 17 BMW i8 Redster Aston Martin. Yomon emas, lekin boshida ochilgan mashina jazor deb o'ylaydi. Может, мне позвонить? Не. Ну, birinchi hozir avtodilerda oldiga borib, yangi mashina sotib olamiz va uni tuning qilamiz. Tuningga qaysi mashina qilsa ekan? Mercedes AMG deb tuning qilamizmi yoki yana boshqacha Aston Martin ham olaymi? Farqi yo'q, do'stlar. Hammasini olamiz. Jahamazini men senda yaxshi-yaxshi ko'zimga chiroyli ko'ringan modatli mashinani olib chiqib bilamiz. Чтобы попасть в лигу, нужно сыграть по-крупному. Заявите себе. И мы покончим с этим. А сейчас тюнинг автомобиль. Характеристики сам ошардык. Привлечем СМИ. Попадем в новости. Стоп кусымдардан ошардык. Ташки тонышыны кейн утардык. Сафар эсэ бранча ташки тонышыны сүйін қыламыз. Йоқпанына кейн. Неплохо. Күшайтырамыз. Как такое проверено? Запчасти укомплекта. Для такого нужна серьезная подготовка. Победы, репутация. Только тогда лига обратит на нас внимание. Я в деле. Антенна включает ракету. Что у нас? Включается. Эй, зурдан ходит, а мы с кем-то с ним пулем из YouTube. Keyin safar shu yerda tuning qilsa bo'lar ekan mashinani. Yo'g'onsa yangi olgan mashinamizni olib shu yerda tuning qildirib ketamiz. Qaysini minib ketsa ekan do'stlar? Hammaga mashhur menimcha Mercedes AMG bo'lsa kerak. Hozir mononi o'rnatganimdan keyin nimandir xato qildim. Drift uchun bo'lgan ixtiyor qilsam o'zgarib qoldi. Trassa. Nega bu yerda driftki yo'q? A, mana driftki. Yo, shunda turursan, shunda ham eplasa kerak. Endi buni
Super klasını tanıyoruz. Fakat drift gibi gelengen. Drag, trasa, rally. Trasa, bezdorojny, gonka. Bana drift. Değerli maşinamız. Aldın kursa bir şey. Hattı. Drifski var mı? Az driftki ne oynatsak köp kürsat işler düşüp gitti. Böyle. Blockator. Yok ki. Nitro. Nitro yok ki. Blockator. Kaysbirini oynatsak. Kaysbiri faydalı yok. Bu blokator o'rnatamiz. Tezlik hisobida qaysasidan qochib ketsak ham, yo'lda antiradar yoki nitrolar kuchaytirilgan balon bizni shikastimizni ko'tarish, raqibnikini kamaytirish. Bu esa kuchli nitro. Yo'q, antiradar o'rnatsa yaxshi bo'lardi. Mana do'stlar, biz mashinamiz o'zgardi. Challenge'de, challenge'de yani neydi? Maşinin namı isimli yok. Bu maşinin tezroq bo'lganini sezilyapti. Anchagina sezilyapti uchishdan. Endi dostlar, maşini sotib olamiz. Sar oxirroq bo'limiga o'tsak, bu Nissan 250Z ekan, Need for Speed Underground 2 degan, menimcha Nissan o'sha mashinada boshlardik. Agar o'ynaganlar esida bo'lsa. Bizda ham turli xil mashinalar ochilgan, ko'p, o'zim ham qaysi biri ochilgan, qaysi biri eskiligini eslamayapman. Yangi mashina ochilganlar oxirgi bo'limda turmas ekan. U Mercedes AMG puli qancha ekan? Puli 111 ming yarim dollar ekan. 500 dollar to'g'ri. Hozir 132-chi daraja, darajasi biroz pastroq ekan. Lekin uni sotib olamiz, faqat oxirida, oxirida sotib olib, kuchaytiramiz. Bir ko'rsak, mashinani oldingi ko'rinishini. Mana shunaqa ko'rinishga ega ekan. Birinchi bunu sotib olsak ham bo'lar ekan. Narxi ozgina qimmat ekan, lekin bo'lni xarakteristikasi anchagina kuchli ekan. 241 248 GTR juda zo'r ekan. Oddiy i8 buni sotib oldik. Bu esa Porsche Panamera turbo 17 BMW i8, bu modifikatsionniy variant ekan, kabrioletga ko'rinishi. Aston Martin 249-chi darajali poyga mashinasi. Bu esa bu mashinani olgan edik. Birinchi do'stlar, Aston Martinni biroz orqaroqdagi sini olsak. Bu BMW ekan. Birinchi mana Nissanni olaymi ekan. Yana bitta Nissan ochiladimi? Yo, bitta shu Nissan ekan. Shu Nissanni ham olamiz, buni ham tuning qilamiz. Orqaga yana qaytishga to'g'ri keladi. Yana qanaqa mashina olsak ekan? Aston Martin, lekin biz minib ketadigan mashina esa Mercedes AMG bo'ladi. Mana Aston Martin ko'rsatkichlari ubar ekan buni. 249. Garajga jo'natishdi bosdik, lekin o'shanda ham biz garajdan tashqariga olib chiqib qo'ygan avtodilerdan. Minib ketishga endi hozir AMG donamiz. 3ta mashina oldik. Har safargi videomizda agar mashinalar yangi sotilsa, sizlar bilan 3ta mashina olamiz.
garajı belgilap koyuşu belgilap koydu mu? Lekin yol yola gel. Mercedes'in kusaytır petansı. Ha dostlar, şunlaka görmüş diye test drive alattı da. Ama Mercedes AMG'ni yoktıradı. Bilmem, sizge ham yok adı mı, yok mu? Elbette fikrinizi kemenin yazayım. Eğer kimdir şu cihaya geç oynayan olsa azı maşinden kusaytır koyamız. Maşinani mutlaka yo'ltalanmas maşina qilamiz. X6 bilan shu xatoni qilganidek, trassa va yo'ltalanmas maşinani o'rtasi bo'lib adashib ketdi o'zi ham. Maşina qaysi ko'rsatkichda ekanligini o'zi ham unutib qo'ydi. Hozir rallida qo'ysak biraz ayrım ko'rsatkichlar tushib ketar ekan, mayli nima bo'lsa ham. Bu trassaga mo'ljallanmagan mashina baribir. Shinani ham zo'ridan olamiz, faqat ralli uchun yo'l tanlamasini. Bu yerda drag deb yozib qo'yibdi, nahotki Need for Speed Hitda drag poygalar bo'lsa. Mana ralli yo'l tanlamasi ham bormi? Ha, do'stlar, yo'l tanlamasini ham olaylik. Chunki rallida ham ayrim paytlar asfaltga tushib qolishimiz mumkin. Transmissiya bitta yaxshisi bor ekan, o'shani qo'ydik. 8-ta peredachali qilamiz mashinani. Trassa uchun mo'ljallangan ekan bunisi. Bunisi esa mayli, shu ralliga mo'ljallanganini olaverdik. Yo'q desa qo'shimcha bonus blokator yoki nitro. Kunduz kuni ralli o'ynasa bizga blokator kerak bo'ladi deb o'ylayman, shuning uchun ham nitro o'rnatamiz. Baquvvat nitro bo'ldi menimcha. Endi mashina boshqa yursa kerak akalar. Bu esa bizga kuchaytirilgan yangi Mercedes AMG'miz, lekin bu yo'l tanlamas mashina asfaltdan ham takir tukur yo'llarda zo'r yuradi. Bu qasay o'pirvan ketsa bo'laveradi agar tushunsa. Ha do'stlar, bu ko'rsatkichlar endi garajda kuchaytirib o'tirmaymiz, o'z zo'r qilib kuchaytirib qo'ydik. Bundan yaxshiroq kuchayadigan deb o'ylamayman. Ha do'stlar, o'sha narsalar bo'ldi, kuchaytirib keldik. Endi esa tashqi ko'rinishiga e'tibor beramiz. Undan avval do'stlar bir garajda ko'raylik, Mercedes AMG'miz qanaqa edi. Ha do'stlar, shu ko'rinishga ega Mercedes AMG. Menimcha ko'pchiligi oldi yoqsa kerak, AMG ni qandaydir o'ziga xos mashina. Endi esa kuzovlarni o'zgartirishni boshlaymiz. Birinchi farasdan boshlaylik qani. Shunaqa rangga keltirib qo'ydik. Ko'pchilik Mercedes AMG ni qop-qora rangda ko'rib o'rgangan bo'lsa kerak, keliklar noodatiy ko'rinishga keltirish uchun qizil emas, sariq emas, yashil emas, oppoq rangga bo'yasak. Birinchi rangni bo'yab olaylik. Maxsus qanaqadir ranglar bormi? Yaltiroq oq yoki mana bu oqmi? Yaltiroq sal o'raylik. Endi mana kuzovlarga navbat. Rishotkasi, murdasi boshqacha bo'lib qolar ekan. Buni qo'yganimiz yaxshimi yoki kuniga bo'lib qolyaptimi? Biroz noodatiy murda bo'lib qolar ekan, bo'pti, qo'yaveramiz.
Süning degani shu mashinani o'zgartirish. Ba'zir tani bo'lmas darajada o'zgartirmasak, bu tuning emas. Ferrari tuningini eslasanglar kerak, deyarli mashinani o'zgartira olmagan edik. Mercedes bilan esa bu teskarisi bo'lyapti. Tonirovka. Mercedes'ın tuningi javnaqa zo'r bo'ldi demayman-u. Arqali o'rtacha bo'lyapti, lekin ja zo'r ham bo'lmayapti. Menimcha o'zini oynasi yaxshiroq, chiroyliroq. Nimaga men bakovoy mo yonboshdagi buferlarni o'zgartira olmaymanmi? Orqa bufer faqat balonni ovorsa bo'ladimi? Yo'q, balonni ovor bo'lmas ekan bu yerda. Tumalar narsasini ovorsa ham noodatiy bo'lar deb turdim, yo'q. O'zgarmas ekan. Ovoz sistemasi, afsuski ovoz sistemasini biz sinab ko'ra olmaymiz, chunki bizda after sipava keladi, jalba keladi, o'shandan qo'yib o'tiramiz muzikalarni. Rishotkali fara, glifitilni o'zgartirsak bo'ladimi? Ustiga glifitilni ham o'zgartirib bo'lmas ekan. Orqa bunusini o'zgartiramizmi? O'zgartirib olaveraymi mana? Spoiler rapi kattasini qo'ymadim. Buni glifitilni yonbosh tomonda ekan. Lekin yonbosh buferlar o'zgarmas ekan, eskilikcha qolar ekan. Bu yerda tom. Oh. Noodatiy modifikatsiya. Diskasini originalni qoldiraymikan yoki o'zgartiraymi? Mayli, o'zgartiramiz. Qanaqadir bir yerda baquvvat diska topish kerak bunga. Baquvvat ko'rinishga ega. Diskamiz boshqacha duragan, mo'ni qo'yaraymikan. Xo'p, shuni qo'yamiz. 102-chi diska. Rangini o'zgartirsak bo'ladimi? Oq rang qalay bo'lar? Uchamas. Oq rang faqat aylanasi o'zgarar ekan. Razmer maksimal darajada eng katta razmer ekan shu. Chiyam o'zgarar ekan faqat diskasini o'zini emas. Şöyle mayda butlar rangi o'zgarar ekan. Mayli qoralikcha qolaversin. Lekin buni ko'rinmas ekan. Bu ham ko'rinmas ekan bu diskada. Shinasi ko'rinadi, qachon bu shinasini o'zgartirsak bo'ladimi? İkinciydi, ıslarla kendisi. Qancha uchun bu sarflab qo'yibmiz? 1,439,618 dollarimiz qoldi. Mana do'stlar, yakuniy natija, mashina qay darajada o'zgardi, qay darajada o'zgarmadi? Sizlarga mashina tuningi yoqdimi? Qanday qilgan bo'lardinglar? Qanday qilmagan bo'lardinglar? Albatta kommentda yozinglar. Narigi mashinani ham tuning qilsammikin, qilmasammikin o'ylayapman. Menimcha do'stlar, bugunga yetarli, simbol omadsiz 40 minut 50 minutli video ham bo'ldi. Bu ham
havalıştı. Yani ben böyle çerçeğim. Dostlar benim için bugün yeterli. Eğer video yokken olsa like basıyla, kanalı abone olayla. Talat takili fikirler çünkü hemen açık. Hemen yeter ve hemen yeter rahmet.